Assalamu alaikum, hormatli kanalim a'zolari. Menga shu kunda ko'p savollar tushyapti. Investitsiya olasizmi? Investitsiya berasizmi? Investor top berasizmi? Yoki masalan, mana bu kompaniyaning aksiyasi oshadimi, tushadimi? Menga analiz qilib bering degan. Shuni men aytib o'tmoqchiman. Xudoga shukr, shu 15 yillik tajribam menga pul boshqarishni, investitsiya topishni analitik maslahatlarni berishni imkonini beradi. Ammo O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi bo'yicha bu kabi faoliyat turi litsenziyaga ega bo'lish majburiyati bo'lgani uchun menda shu kungacha O'zbekiston hududida bu kabi faoliyat uchun, ya'ni pul olish, investitsiya berish, analitik xulosalarimni berish bu litsenziya talab qiladigan ish faoliyati bo'lgani uchun va menda O'zbekiston Respublikasida bu kabi litsenziya bo'lmaganligi uchun hozirgi kunda bu ishni qilmayman. Ya'ni hech kimdan investitsiya olmayman va hech kimga investitsiya bermayman. Faqat o'z strategiyamni o'rgataman. Hech qaysi broker kompaniyaga aloqam yo'q. O'shanga broker kompaniya bilan ishlamoq, qaysi broker kompaniya bilan ishlash, qaysi bank bilan ishlash sizlarni o'zingizlarning shaxsiy tanlovingizda bo'ladi. Men faqatgina o'sha 15 yillik tajribamga asosan o'zim ishlatgan, o'zim amal qiladigan, o'zim ishonadigan savdo strategiyalarini sizlarga o'rgataman, ko'rsataman. O'sha savdo strategiyalarini ko'pchiligi o'zim yaratgan strategiya bo'lib, o'zimni shu tajribamga asosan yaratilgan. Shu bilan birga menda savdo roboti bor, 100% o'zi savdo qilib ishlagan robotim bor. O'zbekiston Respublikasida egalik huquqini olganman, patent olganman bu robotga. O'sha robotimni sotib olib ishlatsanglar bo'ladi. Shuni to'g'ri tushunishlarini so'rayman. O'shanga hozirgi kunda mening faoliyatim asosan shu yo'nalishda, ya'ni strategiyamni ko'rsatish, o'rgatish va robotimni sotish. Investitsiya qabul qilmayman, investitsiya bermayman va hech kimga o'tirib investitsiya topib bermayman. O'qimoqchi bo'lgan odam faqat o'rganib ketadi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.